tantanali formali bosh kiyim, rasmiy bayram, xalqaro tadbir, sud majlislari, ommaviy axborot vositalari bilan uchrashuvlar, intervyularda kiyiladi. Yo'l patrul xizmatining qahramoni ham mustaqilligimizning 30 yillik tantanasida o'z bosh kiyimi bilan qatnashgan bo'lardi. Jalaqadoq tumani 5 tol mahalli fuqarolar yig'ini Xurli ko'chasi 54 xonadonga bayram sovg'alari olib kelindi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i sharafli burchini bajarish chog'ida fidoilik ko'rsatgani uchun marhum xodimni farzandiga tantanali bosh kiyimni kiydirdi, medalni topshirdi. Uning farzandi ham otasi kabi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni bilan milliy manfaatlarimizni himoya qilish, qonun ustuvorligi va tinchlikni ta'minlash, barqarorlik va jamoat tartibini mustahkamlash borasidagi sharafli burchini bajarish chog'ida martlik, jasorat ko'rsatgani uchun Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatida faoliyat olib boruvchi 3 nafar marhum xodimlarni quyidagi medal bilan taqdirladi. Marhum Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l-patrul xizmati inspektori Sobirov Elyorbek Jakbaraliyevich ham mazkur medal bilan taqdirlandi. Uning oila a'zolari uchun kutilmagan sovg'a ularning hayajoniga sabab bo'ldi. Gulzira Rustam va Akmal Modinov, Zamon informatsion dasturi uchun.